Assalomu alaykum azizlar. Bugun azitromitsin antibiotik haqida gaplashamiz. Azitromitsin, bilasizlar, nafas yo'llari kasalliklarida juda ham ko'p foydalanib kelamiz. Xo'sh, bu dori vositasining yana qanaqa foydali xususiyatlari bor? Yana qanaqa zararli tomonlari ham bo'lishi mumkin? Ushbu xususiyatlarni videoni oxirigacha ko'rsalaring, batafsil sizlarga men tushuntirib beraman. Chunki videoni to'liq ko'rmaydigan bo'lsalaring, o'zlaring uchun kerakli bo'lgan ma'lumotni o'tkazib yuborishlaring mumkin. Demak, azitromitsin antibiotik haqida gaplashamiz. Klinik va farmakologik guruhi. Makrolidlar guruhining antibiotigi azalit. Klinik va farmakologik tomonlama makrolidlar guruhiga kiradi. Sizlarga bir narsani aytib qo'yishim kerak, antibiotiklarning guruhlari mavjud va guruhlarning ichida a'zolari mavjud. Demak, antibiotiklarning makrolidlar guruhiga kiradi va makrolidlarning azitromitsin a'zosi bo'lib xizmat qiladi. Azalit. Farmakoterapevtik guruhi tizimli, ya'ni organizmning butun organlar sistemasi bo'yicha ta'sir qiluvchi makrolid tizimli antibakterial dori vosita hisoblanadi. Xo'sh, azitromitsin qachon qo'llaniladi? Azitromitsin preparatining faol moddalariga ko'rsatmalari qanday? Ketdik. Azitromitsinga sezgir mikroorganizmlar keltirib chiqaradigan yuqumli va yallig'lanish kasalliklari, yuqori nafas yo'llari, bilasizlar, faringit, laringit va yallig'lanish kasalliklari va lor a'zolarining infeksiyalari, sinusit, tonzillit, faringit, otit, pastki nafas yo'llarining infeksiyalari, o'tkir bronxit, surunkali bronxitning kuchayishi, pnevmoniya, shu jumladan atipik patogen keltirib chiqaradiganlar, teri va yumshoq to'qimalarning infeksiyalari, o'rtacha og'irlikdagi akne vulgaris, qizilcha, impetigo, ikkilamchi infeksiyalangan dermatozlar, chlamydia trachomatis, uretit yoki servitsit keltirib chiqaradigan asoratlanmagan sidik yo'llarining infeksiyalari, Lyme kasalligining dastlabki bosqichi, ya'ni borrelioz, eritema migranidir. Ya'ni ko'rib turibsizlar, juda ham sistemli, ba'zan birlamchi sifatida nafas yo'llarining yuqori va pastki zararlanishida, ya'ni yallig'lanishida va ikkilamchi infeksiyani oldini olish uchun ham azitromitsin preparati qo'llanilar ekan. Dozalash tartibi. Muayyan preparatni qo'llash usuli va dozalash rejimi uning chiqarilish shakliga va boshqa omillarga bog'liq. Optimal dozalash rejimi shifokor tomonidan belgilanadi. Muayyan preparatning dozalash shaklining foydalanish ko'rsatmalariga va dozalash rejimiga muvofiqligiga qat'iy rioya etish kerak. Bu bilan nima demoqchi? Xohlagan har qanday preparat chiqarilish shakliga, chiqarilish shakli qanday? Ukolmi, tabletkami, kapsulami, svechami, chiqarilish shakliga va boshqa omillariga bog'liq. Bundan tashqari yuborilish ichiladimi yoki внутримышечный, ya'ni mushak orasiga yoki tomir ichiga yuboriladimi, o'shanga bog'liq deyapti va optimal dozalash rejimi, eng qulay davolash rejimi, dozalash rejimi shifokor tomonidan belgilanadi deyapti. O'z boshimcha men 18 yoshman, buncha ichishim kerak, men 10 yoshman, men 48 yoshman, buncha ichishim kerak deyilmas ekan. Ichkariga ichish uchun deyilyapti. Tabletkalar haqida gaplashyapmiz. Dozalash rejimi tashxisga, kasallikning og'irligiga, bemorning yoshiga, ishlatiladigan dozalash shakliga qarab individual ravishda belgilanadi. Demak, tashxisga bog'liq ekan, kasallikning og'irligiga bog'liq, bemorning yoshiga va dozalash shakliga qarab individual ravishda belgilanadi. Asosan 18 yoshdan yuqorilar uchun azitromitsin 500 mg, 18 yoshdan kichkinalar uchun 7 yoshgacha azitromitsinning 250 mg tabletkalari kuniga bir marta, bir mahal qabul qilish uchun 3 kundan 5 kungacha tavsiya etiladi. Nojo'ya ta'sirlari. Qanaqa azitromitsinning nojo'ya, bizga yoqmaydigan ta'sirlari mavjud? Gematopoietik tizimdan qon hosil bo'lish tomonlama, leukopeniya, neytropeniya, ezenofiliya. Juda kam hollarda trombositopeniya, gemolitik anemiya. Ya'ni qon hujayralarining hosil bo'lishini kamaytirar ekan. Bu tomonda minus ekan. Allergik reaksiyalar tomonidan teri toshmasi, angioderm, anafilaksiya berishi mumkin. Kamdan kam hollarda. E'tibor beringlar, kamdan kam hollarda deyapti. Asosan deyilmayapti.
Xo'p, teri va os to'qimalar uchun kamdan-kam hollarda teri toshmasi qichishish qolganlarni ko'rib olishlaring mumkin. Teri va teri osti to'qimalar bo'yicha asab tizimidan tez-tez bosh og'rig'i, kamdan-kam hollarda bosh aylanishi, ta'mning buzilishi, parestezia, uyquchanlik, uyqusizlik, asabiylashish, kamdan-kam hollarda qo'zg'alish, tasatasi noma'lum bo'lgan gipestezia. Gipestezia bu sezishning pasayishi. Tashvish, tajovuz, qisqasi va hokazo asab tizimidan. Buni pauza qilib bevosita o'qib olishlaring mumkin. Keyingi sistemaga o'tamiz. Ko'rish organi tomonidan kamdan-kam hollarda ko'rishning buzilishi. Kamdan-kam hollarda. Bu azdirmasin ko'rishga xalaqit beradi degan joyi yo'q. Kamdan-kam hollarda deyilyapti. Eshitish organi va labirint kasalliklaridan. Kamdan-kam hollarda. Xo'p, eshitish halokati, vertigo, chastotasi noma'lum, karlik. Kamdan-kam hollarda, ya'ni vahima qilmanglar. Yurak qon tomir tizimidan. Kamdan-kam hollarda yana. Yurak urishi, yuzning qizarishi, chastotasi noma'lum bo'lgan qon bosimining pasayishi, EKG'da QT oralig'ining oshishi, pyuret tipidagi aritmiya, qorincha taxikardiyasi, yurak tizimidan. Xo'p, nafas olish tizimidan esa kamdan-kam hollarda nafas qisilishi, burundan qon ketishi, ovqat hazm qilish tomonidan juda tez diareya, tez-tez ko'ngil aynishi, qusish, qorin og'rig'i, kamdan-kam hollarda meteorizm. Meteorizm qonning qorinning dam bo'lishi. Xo'sh, dispepsiya, ich qotish, gastrit, disfagiya, mana shu o'qib olasizlar, ovqat hazm qilish tomonlama bo'lishi mumkin ekan. Kamdan-kam hollarda degan joyga e'tibor beringlar. Jigar va o't yo'llari tomonidan gepatit, kamdan-kam hollarda jigar disfunksiyasining buzilishi va hokazo, tayanch harakat tizimidan tez-tez emas osteoartrit, miyalgiyasi, bel og'rig'i, bo'yin og'rig'i, tasatasi. Bu astrometin ichidan shunaqa bo'lasizlar degan yo'q. Bu fan tilida azitromitsin ichirib ko'rgan kasallarda nima kuzatilgani tekshirilgan. Azitromitsin eng ko'p foydalanilgan antibiotik emas, eslangni chiqarmanglar. Xo'p, buyrak va siydik yo'llari tomonidan kamdan-kam hollarda dizuriya, xo'p, shu siydik chiqarilishining buzilishi bu. Xo'p, reproduktiv tizimda kamdan-kam hollarda metalargiya, mayiqlar disfunksiyasi, yuqumli kasalliklar, kamdan-kam hollarda kandidoz. Xo'p, jumladan og'iz bo'shlig'i va jinsiy a'zolarning shilliq qavati, chastotasi noma'lum bo'lgan septa membranos kalit va kamdan-kam hollarda deyilyapti. Laborator ko'rsatkichlari ko'pincha limfatsitlar sonining kamayishi, ejenofillar sonining ko'payishi, bazofillar sonining ko'payishi. Demak, granulocitoz bo'lar ekan, agranulocitopeniya bo'lar ekan. Demak, donador leukotsitlar oshib, donorsiz leukotsitlar kamayar ekan qonda. Boshqalar kamdan-kam hollarda astiniya, bezovtalik, anoreksiya. Astiniya, bezovtalik, anoreksiya. Xo'p, anoreksiya bu ishtahaning yo'qolishi, charchoq hissi, yuzning shishishi, ko'krak qafasida og'riq, isitma, periferik shish. Bu kamdan-kam hollarda deyapti. Bu dialyo desa ham bo'ladi. Foydalanishga qarshi ko'rsatmalar. Endi azitromitsin qachon mumkin emas? Azitromitsinga qachon biz taqiq qo'yamiz? Xo'p, azitromitsin, eritromitsin va boshqa makrolitlar ketatil yuqori sezuvchanlik, allergiya bo'lsa, xo'sh, ehtiyotkorlik bilan miyastiniyada qo'llanishimiz kerak. Allergiyada va miyastiniyada o'rtacha jigar disfunksiyalarida mumkin emas. Homidorlik va ezish davrida qanday foydalanish kerak? Homidorlik paytida foydalanish ona uchun kutilayotgan foyda homila uchun potensial xavfdan yuqori bo'lgan hollarda mumkin. Demak, onaga bu dori vositasi juda ham kerak bo'lsa, homilaga kamroq zarar qilsa, mayli mumkin deyilyapti. Laktatsiya davrida azitromitsinni qo'llash zarur bo'lsa, emizikni to'xtatish hal qilish kerak deyapti. Jigar disfunksiyasidan foydalaning. Jigar disfunksiyasidan foydalanish mumkin emas. Jigar disfunksiyasi yengil va o'rta darajalarda disfunksiyasi ehtiyotkorlik bilan foydalanish kerak. Og'irda mumkin emas, yengil va o'rtachada ehtiyotkorlik bilan foydalanish kerak. Buyrak yetishmovchiligida foydalanish. Xo'p, bu yerda 10 ml o'sha nefronning o'sha siydik o'tkazish balansi, xo'p, buyrak yetishmovchilik bo'lmalarda ehtiyotkorlik bilan foydalanish kerak, bizda vaqt kam qolyapti. Bolalarda foydalanish 6 oygacha bo'lgan bolalarda foydalanish uchun mumkin emas. 3 yoshgacha 125 mg, tana vazni 45 kg'dan kam bo'lgan 12 yoshgacha esa 500 mg tabletkadan shakli uchun. Xo'p, keksa bemorlarda foydalanish, bizda vaqt kam qolyapti, 10 daqiqa belgilangan. Keksa bemorlarda shu joyini saqlab ko'rib olasizlar, pauza qilib. Videoni ko'rganingizdan uchun rahmat, salomat bo'linglar.
Biz afsuski vaqt tugadi.